Jasur aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, rahmat. Aka, man xullas скидка qo'ymoqchiman do'koningizga. Hozir скидка qo'yadigan vaqt emas, lekin narxlar ko'tarilib ketgan. Yo'q, скидка qo'yamiz. 1-dan 9-gacha скидка qo'yamiz. Xo'p, mayli, siz shuncha reklama qildingiz, sizni подписчик laringiz uchun qo'ying скидка ni. Bo'ldi, man reklama qilamanmi? Man скидка qo'yaman. 2,5 mingdan sotilgan finkalarimiz скидка narxida 1999 rubldan. 3,5 mingdan sotilgan oyoq kiyimlarimiz скидка narxida 2,5 mingdan. Bemalol kelaverasizlar. Eng sifatli oyoq kiyimlar Boja Market do'konida. 4,5 mingdan sotilgan спортивка larimiz tepa pasti bilan 3,5 mingdan hozirgi narxda. Do'stlar, 2,5 mingdan sotilgan brijalarimiz har xil turlari bor va futbolkalarda 50 dan oxir oshiq turi bor, do'stlar. 2,5 ming sotilgan 1999 rubl, 1800 sotilgan futbolkalarimiz 1400 rubldan. Keyin, do'stlar, mana bunaqa jinslarimiz bor, banan sifatida jinslarimiz har xil turlardan bor. 2700 sotilgan 2300 rubldan скидка da. Kelaverasizlar, Boja Market, hamma narsa скидка 9-maygacha.